Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem mehmonlar, Allah Teala'ga hamd sanolar, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge durudu, salavat, salamlar bo'lsin. Xonadon sahibi Rustam akamizga Alloh taolo mana shu farzand ne'matlarini ato etgan ekan. Mana 4-farzand, kenja farzandlarini valima to'ylarini qilib uylayotgan ekan. Alloh o'zi bu boshlagan to'ylarni o'zi xayrli, barakotli qilsin. Xonadonga keladigan kelinda Alloh qadamini qutlug', fayzli, barakotli etsin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek bir hadislerde aytadi. An İbn Umar qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem men teşebbehe bi kavmin fe huve minhum. Yani hadisli ma'nosi shunday: kim bir qavmga taqlid qilsa, bas u o'shalardan dedilar. Yani muhterem cemaatil muslimin, bu yerde kavm deganda bir millat yoki bir davlatga asoslanmayapti. Bu yerde o'sha musulmon qavmi bilan va musulmon bo'lmagan boshqa qavmlar nazarda tutilmayapti. Yani mo'min inson o'zi mo'min bo'lib turib, mo'minlikka to'g'ri kelmaydigan, mo'minlik aqidasiga to'g'ri kelmaydigan boshqa dinlarning
an'analarini, diniy marosimlarini bajaradigan bo'lsa, demak u o'sha qavmningga ergashgan bo'ladi. Va o'sha qavm bilan qiyomatda mahsharda birga bo'ladi deyapti. Endi bir o'ylab ko'ringizlar. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh kalimasi ostida jamlanmagan har qanday inson albatta u ertaga bizda aqidamizga ko'ra do'zaxda. Ya'ni Allohni yakka Rob deb bilmagan banda albatta u qiyomatda mahsharda so'roqsiz do'zaxga ketuvchi bo'ladi. Agar bandalik bilan qilgan xatolari, gunohlari bo'lsa, Alloh kechirsa, afu qilib jannatga kirib ketadi, yo bo'lmasa do'zaxga tushib, gunohlariga jazosini olib, ma'lum muddat o'tgandan so'ng albatta yana abadiy jannatga kiradi. Son esa albatta Rasululloh alayhisolamning hadisiga ko'ra o'sha qavm bilan birga bo'lib qolishi mumkin. Alloh o'zi asrasin. Mana bizlarga Sovet ittifoqi kelib bostirib kelgandan so'ng, oqpocha bostirib, so'ng Sovetlar bostirgandan so'ng sharmandalik dedi. Ya'ni bir maymunzodalik dedi. O'sha xalqimizda shu narsani olib tashadi, soqol qo'yishdi. Aslida bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sunnatlari edi. Kun marosimlari, shunga o'xshagan marosimlar, to'y hashamlarimizdagi bo'layotgan o'yin kulgular, bularning birortasi bunga tushadi. Bitta misol aytib beraman-da, so'ngra suhbatimizni yakunlaymiz. 2 dekabr kuni Bahsutda uyimizda masjidda teparoqda bir joyda janozaga borganimda shu yerda aslida otasiga borib janozani o'qib tilovat qildik. Qarasak shom o'qib shomgozini aytdi. Uyga qaytib keladigan bo'lsak shomni vaqti o'tib ketyapti. Maktabda o'qirdi. Kirib bu yerda shom o'qib. Shomni o'qib keyin uyga qaytib keldik. Endi xonaga kirdik. Shu yerga kirsam dasturxon nakrivat qilib qo'yilgan, zo'r qilib. Tortlar bor. Dasturxonning o'rtasida bitta archa bor, bezatib qo'yilgan. Hamma yoq joyida. Shunday bir joyidaki ta'riflab bo'lmaydi. Yo'q narsani o'zi yo'q. O'tirib ularga dam soldim. Dam solgan holatimda ichimda o'ylayapman. Musulmonlar deyapman. Kechagina onasi o'ldi. Bugun yangi yilni kutyapti, 31-dekabr kuni yangi yilni kutyapti. Lekin 4 oy oldin o'lgan onasi bo'lsa, hayit kelib qolsa, hayit kuni darvozasini payg'ambarimiz alayhisalom hayit kuni roza tutish makruh dedi. Darvozangni ochma dedi. Mehmondorchilik qil. Bazmi jamshid qilgin dedi. Lekin hayitda 4 oy, 5 oy oldin o'lib qolgan qarindoshi ota-onasi uchun azadorlik qilib uyini bir azoxona qilib qo'yadi-da, lekin qaysi bir qavmning bayrami uchun nima qilib qo'yadi? Kecha o'lgan onasini uyida ertasi kuniga yangi yilni kutyapti. Bu mantashabaha bi qavmiga kirmaydimi? Haqiqiy o'shanga kiradi. Aslida bizning musulmonchilik bayramimiz qaysi edi? 2 hayit. Milliy bayramlarimiz bor. Navruz. Boshqa eski o'zimizda mana ijtimoiy bayramlarimiz bor. Mustaqillik, 8-dekabr, til bayramlarimiz yo'q. Bular birortasi nishonlanmaydi. Qaysi o'sha qalang'i qasangidan qolib ketgan, o'sha bir anavi ularni o'zini bir anondaqa xudosini, ana 3 xudo deydi, o'sha 3 xudosiga bir bag'ishlangan bir bayramini nishonlash xalqimizda haligacha urf. Muhtaram jamoatul muslimin, biz boshqa qavmlarga taqlid qilishdan uzoqlashishimiz kerak. Shariatimizda tug'ilgan kun qilish yo'q. Tug'ilgan kun bilan tabriklash yo'q. Buni yaxshi bilib olingizlar. Nima desa desin kim, lekin shariatimizda mu'min banda boshqa bir mu'min bandan tug'ilgan kun bilan tabriklamaydi. Tug'ilgan kunida banda yig'lash kerak. Nima uchun? Men yana shuncha yoshga yetdim, orqasiga qarash kerak. Shuncha vaqt nima qildi? Biz o'zi to'g'ri yo'ldan, hidoyatdan ayirmasin. O'zimizda musulmonchilik an'analarida davom etsin. Ertaga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bizni ko'rganda mana shu meni ummatim desin. Va u zotning tug'ularini ostida jamlanishni barchamizga nasib etsin. Bir dasturxonga duo qilib qo'yamiz. Xatm Qur'on buyurilganda to'y sohiblarini chaqirsak, dadangizlar chaqirsak bir tilovat qilib duo qilib qo'yamiz. من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا أولئك الذين أنعم الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم زين قلقا مبارك كلامنا وحتم قرآن لنا yozilgan mana bu xayrat dasturxonlarining savobidan, aytilgan va'z nasihatlarning savobidan avvalini Janobi Haq payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam muborak ruh muboraklariga, u zotni muborak ahli oilalari, chahoriyot ashabi ikromlari, tobiin, taba tobiin, salaf solihlar, jami o'tmishda o'tgan ahli mo'minlarga, bu amin deb turgan duoga qo'l ochgan bizlardan umidvor marhum marhumalar, bu xonadon sohiblari, bu akamizdan, yangamiz ikki tomondan o'tgan marhumalar ruh poklariga fisabillah baxshida etdik. O'zing g'orib rahmat, dohil jannat aylagin. Allohim o'zing bu boshlanayotgan valima to'ylarni o'zing xayrli, barakotli qilgin. Allohim o'zing xonadonga tinchlik, ofiyat, xotirjamlik ato etgin. Xonadonga keladigan kelinda Alloh qadamini qutlug', fayzli, barakotli etib, ikki yoshlar orasiga baxtli, saodatli umr nasib qilgin. Mana to'y sohibi bu amakimizni mana nabiralari, ikkita nabiralari xatm Qur'on qildi. Allohim mana shunday
barcha bu baxt barchalarimizga nasib qilsin. Alloh mana shu farzandlarini ham kelajakda har doim Qur'onda muhabbati, Qur'onda oshig'i bo'lib, Qur'onni to'liq yod olishligini, qori bo'lishligini Alloh o'zing nasib qilgin. Allohim o'zing xonadon sohiblarini qalblarida o'ylayotgan yana qanday talab, duolar, maqsad, murodlar bo'lsa o'zing hosil ayla. Hurmat qilgan barcha mehmonlar qadamlariga hasanat, umrlariga barakotlar bitgin. Alloh aytilgan ma'ruzalarga amal qilishda o'zing barchamizga kuch, g'ayrat, shijoat bergin. Barchamizda Alloh o'zimizni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ummatiga xos ummat bo'lib yurishni nasib etgin. Qiyomatda ertaga Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda bilan mahsharda ko'rishganda bu meni ummatim deb o'zini shafoatidan bizlarni nasibador etsin. Va axiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin. Bi rahmatika. ای صبا حالیم باری سر میخرم مالیم ای صبا حالیم باری سر میخرم مالیم yığlarım ning şiddetin vay gül bergi xan banim bu kânin ahd pay mani demir bulsam dağım yakşıdır sen tapsan yol var ben ahd pay manim yakşıdır sen tapsan yol var ben ahd pay manim Döküz can sakasin Kırsam şey mağbul mağil Baslığa bir vada kıyıl Kaldım şaymanim Darbaği gülleri Hüsnü vefasız irkenim
ey nayiş gül şanlı senindik kuşna bülbülü yok erkeni var şuhri sandalim ey sabah halim garip ay sar ekrem malim Yağmurning fasli emas ozorsiz Yağmurning fasli emas ozorsiz Gülşeni eşra gül topilmaz harsız Ul perivaş vasli diyen buldum juda Rahati dil olmadı yıldarsız Rahati dil olmadı yıldarsız Yavrucuğun ağyağını derdin tartaman Körmedim ver yavrini ağyarsız Tan buzuldu intirahat kalmadı Soya peyda bulmadı divarsız Soya peyda bulmadı divarsız Bir manisbat kadriga ibad Sardır bu boğarar raftarsız Nodra ahvalidi
sağ